Hit.uz musiqiy non-stop. Oshiqlaring poyingga gul otib ham bo'ldi, xilvatlarda labingdan bol totib ham bo'ldi va bu haqda kimlargadir sotib ham bo'ldi. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, qadrli ayollar. Xudo xohlasa, kirib kelayotgan bayramlaringiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Doimo shunday ochilib yurishlaringizga tilakdoshman. Bir arzimagan she'r bilan boshlaymiz endi sizlarga gaplarga. Qabul qilib olasizlar. So'zingiz go'yoki bulbuli ohang, sizdan jilo olar har bir ajib rang. Ta'rif aytay desam har biringizga, qalbingiz husniga bo'ldi aqlim tang. Dunyoda yagona javobi yo'q savolsiz, o'zidan o'zgani o'ylagan parishon hayolsiz, momosiz, onasiz, turmush o'rtoqsiz, opasiz, singilsiz, xullas ayolsiz. Baxt ko'zlang, baxt ko'ylagi ustingizdan yechilmasin, kulib yuring, ko'zlardan yosh sochilmasin. Tugataman ushbu she'rim, rozi bo'ling, hadeb maqtab ro'za og'zim ochilmasin. Rahmat. Bu so'zlarni maktab direktori Qosim beramiz, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Alloh taologa hamd salovat bo'lsin, mana shu Ramazonlarga, mana shu bahorlarga yetkazdi. Mana shunaqangi bayramlarga yetkazdi. Mana shu bayram bilan chin qalbimdan tabriklayman barchalaringizni. Siz onasiz, ustozsiz, mehribon opa singilsiz, aziz ayollar. Mana shu nima deydi, bahor bayrami bilan, ayollarimizni ehtirom etish bayrami bilan barchalaringizni tabriklaymiz. O'zim ham hozir tayyorlanib oldim, gap kelmay qoldi to'g'risi. Chin ko'ngildan tabriklayman. Sizlarga nimani tilasam, barchasi o'zlaringizda mujassam. Hammasi bor. Go'zallik desam, go'zallik bor. Mehr desam, mehr sizda. Hamma yaxshiliklar, hamma ezguliklar barchasi sizda. Mana shu ezguliklar doim o'zlaringizga hamroh bo'lsin. Alloh xonadonlaringizga hamisha baraka, xayr bersin. Maktabimizni ko'rki bo'lib, yuzi bo'lib, ibosi bo'lib, hayosi bo'lib, doim bizlarni qo'llab-quvvatlab, tirgak bo'lib yurishlaringizga tilakdoshman. Sog' salomat bo'lingizlar. Rahmat. O'sha maktabimizni tozalik farishtalari bor. Mana shu maktabimiz bular tufayli pok, obod, go'zal, chiroyli. Agar imkon bo'lsa, davraga taklif qilamiz. Marhamat, shu tozalik farishtalari chiqsa, va arzimagan sovg'amiz bor edi. Marhamat, xayrli. Hit.uz musiqiy non-stop. Otib ham bo'ldi, xilvatlarda labingdan bol totib ham bo'ldi va bu haqda kimlargadir sotib ham bo'ldi. Sen baribir muqaddassan, muqaddas. Hurmatli ustozlar, sizlar tufayli mana shu yoshlarimiz kelajakka qadam qo'yyapti. Sizlarning bilimingiz, bergan nuringiz tufayli ular yo'lni topib ketyapti. Bizlar ham sizlar tufayli yo'limizni topdik. Mana shu ko'proq boshlanishda ayol o'qituvchilarimiz bizlarga qo'limizdan ushlab, qiynalib, mashaqqatlar chekib, uyda eridan so'kish eshitsa ham, uyda pishib qolib ketsa ham bizlarga bilim berdi. Sizlarning mehnatingizni hech bir chek chegarasi yo'q. Savobining ham Xudo xohlasa chek chegarasi bo'lmaydi. Ulkan-ulkan savoblarga ega bo'lasizlar. Marhamat ustozlar, agar imkon bo'lsa sahnaga chiqsalaringiz sovg'alarimiz bordi, taqdim etamiz. Arzimagan bo'lsa ham. Marhamat. Rostu yolg'on ertaklarning borar yeri sen, asov otdek erkaklarning borar yeri sen. Sen baribir muqaddassan. Jasur aka ikki bo'lib qoldi. Ha,